Assalomu alaykum akalar, ukalar, dehqon aka-ukalarimiz, bizni kanalimizni kuzatib borayotgan obunachilarimiz. Xudo xolasa mana joylarimizda xudo xolasa ishlar yaxshi ketyapti. Ko'rishingiz mumkin. Ko'pchilik akalar, ukalar viloyatlardan telefon qilyapti. Biyagons biznesini boshlamoqchi bo'lib, chorvasi bor, o'sha fermer akalarimiz telefon qilyapti. Biyagons biznesiga qiziqish bildirib, shu biz bilan birgalikda boshlamoqchi bo'lyapti, lekin narxini ozroq xudo xolasa tushirib bering deyapti. Biz aytib o'tganimizdek 1+1 aksiyasini qilganmiz. Ya'ni 1 kvadrat cho'lchang olasiz, 1 kvadrat bonus qo'shib berilardi. Xudo xolasa hozir undan ham zo'r qilib narxini tushiryapmiz xudo xolasa. Chunki joyimiz juda kengaydi, endi 1000 kvadratga yetdi xudo xolasa joylarimiz. 3 ta joyda qilyapmiz hozir. Birinchi boshlagan joyimiz ko'pchilik biladi. Hozir ko'proq aksariyat bu holdan video chiqaryapmiz, chunki cho'lchanglar zishliklar bu holda zo'r, shu joydan sotilyapti. O'shaning uchun shu yerda video chiqarib turibmiz. 1000 kvadratga xudo xolasa 7 joyimiz. Undan nariqdagi yangi qilgan joylarimizdan ham xudo xolasa videolar chiqishda davom etadi, chiqarib boramiz. Hozir sizlarga yanada narxi bunaqa nerealni narx bo'lmagan, hali biz hali unaqa narxda sotmaganmiz cho'lchangni, kvadrati unaqa arzon narxda. Hozir faqat 10 kun davomida shunaqa aksiya qilib narxini tushirib qo'yapmiz. Ya'ni 500 ming so'm qo'yapmiz kvadratini. Ikkita banan korobkada xudo xolasa dastavkalarini ko'proq olsa, dastavkasini ichida qilib, kamroq bo'lsa, xudo xolasa chiqarib beramiz ulardan yo'lini qilib. Shu haqida bo'ladi. Oxirigacha ko'rib turing. Cho'lchanglarni begomslarni sizga ko'rsatib o'tamiz sizlarga. Xo'p, yurtdoshlar, ko'rib turganlaringizda mana hamma tarafiga xudo xolasa begons tashlaganmiz. Joylarimiz keng, katta, ko'paydi. Endi ko'proq cho'lchang sotishga emas, ko'proq begons saylab, ko'proq dehqonchilikka begons yetkazib berishni maqsad qilganmiz. Xudo xolasa bu oldin ham ko'p aytganman, hozir ham aytaman, bu begons biznesi, cho'lchang biznesi emas. Ya'ni cho'lchang sotib, ko'paytirib cho'lchang sotish biznesi emas. Bu cho'lchanglar faqatgina shu biznesni boshlamoqchi bo'lgan, dehqonchiligi bor, uyida chorvasi bor, mollari bor akalarimizda o'sha oddiy shu molni go'ngini isrof qilib biror joyga chiqarib tashlamasdan yoki birovlarga tekinga beravermasdan o'zlari shu uyida shu biznesni yo'lga qo'yib qo'ysa, xohlasa biznes qilib cho'lchanglarni, begonslarni biznes qilib sotsa bo'ladi, xohlasa begonslarni sotsa bo'ladi, xohlasa o'zini dehqonchiligiga o'sha tayyor bo'lgan mahsulotlarni ishlatsa bo'ladi. Shu haqida ko'proq aytganmiz, yana aytib o'tamiz. Mana ko'rib turganlaringizda joylarimiz keng, katta, kengaydi, 1000 kvadratga yetdi. Xudo xolasa shu kanalimizda hamma o'sha bu ikkinchi joyimiz, bundan tashqari yana ikkita joyimiz bor. Birinchi kecha yaqinda boshlagan joyimiz bor. U joylardan ham shu kanalda videolar chiqib boradi, chiqishda davom etadi. Xudo xolasa shu begomsda sir asrorlarni hammasini o'rgatib boramiz. Sizlarga shu bu yil 7-yil shu begons biznesini qilishimizga 7 yildan beri shu faoliyatda ish olib boramiz. Ya'ni begons tayyorlab dehqonlarga yetkazib beramiz. Shu biznes qilmoqchi bo'lgan akalarimizga cho'lchanglardan yetkazib beramiz. Xudo xolasa yaxshi, zo'r, natijalar zo'r, yaxshi ketyapti. Mana bu joydagi Karzinkachadagi yashchalarni masalan aksiyaga qo'ydik buni ham. Kimga kerak bo'lsa bemalol kelib olishlari mumkin, xarid qilishlari mumkin. Bu joyda cho'lchanglarimiz zishligi zo'r bo'lib ko'paygan. Xohlasa mana shu Karzinka yashchalarni cho'lchanglarda yetkazib beramiz deb aytilyapti. Endi chiqib boshlagan. Namligi yaxshi bo'lsa, xudo xolasa yaxshi chiqadi. Bu boshlarda birinchi qo'yilgan, bularga xudo xolasa yaxshi chiqqan bo'lishi kerak. Cho'lchanglar zishligi zo'r bo'lib chiqqan bo'lishi kerak. Bismillah deb. Mana cho'lchanglar kimga ko'rinayotgan bo'lsa, zo'r, yomon emas, juda yaxshi holatda chiqqan. Cho'lchanglar zishligi ham juda yaxshi. Mana kimga ko'rinayotgan bo'lsa, mana shunaqa qilib eng zichlarini, eng zich joyidan cho'lchanglarni xudo xolasa yetkazib beramiz. Bu darajada emas, bundan yaxshi darajada boradi xudo xolasa. Bu prosta ko'rsatyapti. Mana kamida mana shunaqa holatda bo'ladi. Bir qism olganingizda kamida mana shuncha cho'lchang bo'ladi. Xudo xolasa bu ozuqasi bilan boradi. O'lib qolmasligi o'shanda xudo xolasa 100% holatda bo'ladi. O'lib qolmaydi. Cho'lchanglar mana ozuqasi bilan bo'lsa. Zishligi ko'p bo'lib boradigan bo'lsa, o'lib qolish holatlari kuzatiladi tashalgandan keyin.
Mana bu joyda berganmiz 100% tayyor bo'lgan. Mana ko'rishingiz mumkin. Bu joydagi cho'lchanglarni ajratib olib, berganimizdan elab, xudo xolasa shu so'rayotgan dehqonlarga yetkazib beryapmiz hozirgi vaqtda. Ko'rishingiz mumkin. Hech bo'lmasa uyda 4 ta, 5 ta, 2 ta, 3 ta moli bo'ladigan bo'lsa ham, chorvasi bo'ladigan bo'lsa, shundan chiqqan go'yinlarga cho'lchang tashlab, shu tadbirkorlikni yo'lga qo'yib qo'yishingiz mumkin, xudo xolasa. Kim bizni kanalga obuna bo'lmagan bo'lsa, obuna bo'lib qo'yamiz. Videolarga layklar bosib, xudo xolasa bemalol olib chiqishingiz mumkin. Kaliforniya qizilon cho'lchanglarni yetkazib beramiz.